2021-yil 28-iyul sog'lom turmush klinikamizga kelib davolanib yaxshi natijalarga erishib ketayotgan bemorlarimiz bilan suhbat qilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Bizga nechinchi birinchi marta kelishinglar? Birinchi marta kelishimiz. Epilepsiya sudurgi bilan klinikamizga kelgansizlar. Akamizni kelishinglardan oldingi holati, qachon boshlangani, qanaqa sudurgi berardi, shular haqida gapirib bersangiz. 2016-yil boshlangan sudurgasi, birinchi marta bitta-bitta, har oyga, har ikki oyga, uch oyga, keyin ko'proq bo'lgan. Keyin 2018-yil 72 kun birdaniga komaga yotgan. Undan keyin har kun 20 marta, 30 marta, 40 marta, 50 martagacha sudurga berib yotyapti. Mana hozirgi mana shu klinikaga kelgan davrimizdan beri mana shu bugun 14 kun bo'lyapti. Hozirgacha sudurgan bergani yo'q. Bronxil nima yo'q, yaxshi holat kelgan. Kelgan hozir o'g'lim. Demak, 72 kun mobaynida shu sudurgini orqasidan komaga tushib qolgan. Komaga tushgan. Sudurgi necha marta berardi? Kuniga kamiga 20 marta, 30 marta. Lekin hozir nimani holati pastyani mana shunday bo'lib turar edi. Pastyani shunda sudurga ikki qo'li, ikki oyog'i mana shunday, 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 mana shunday, shunday, shunday bo'lib turar edi. Hozirgi holat berga yo'q bunday narsalar. Bironda oyog'iga ham yo'q, bronxit nimasiga ham yo'q mana qarochi. Oldin mana misol bo'lib, mana bunday nima qilganda sakrab-sakrab ketar edi. Qattiq sudurga berardi demak. Qattiq sudurga berib, kamiga 2 minut, 2,5 minutlargacha borar edi. Shundaymi? Ko'pincha onasi sudurganing boshiga bo'ladi. Men misol bo'lib, men bo'lsam, agar meni ko'rib, yana ko'proq bo'lishi mumkin sudurga. Shuning uchun mana bu hozir mana shu klinikaga mana shu keldik biz, mana 14 kun bo'lyapti. 14 kundan beri yo'q sudurga ham. Narsa mana yaxshi tomonga o'zgarib ketdi, qarochi. Demak, 14 kun davolangan bo'lsanglar, sudurga bermadi umuman. Bermagani yo'q, hozir bergani yo'q. Yana qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Aqliy taraflama, sezgilari? Aqliy tomonlama, ozgina-ozgina aqli avvaldan ham joyiga bor. Qaytyapti demak. Ba'zi sudurga bergandan keyin, misol eksa usad aqli yo'qoladi, yana keladi. Sudurgini ta'sirida. Ha, yana misol bir nervi chiqsa, 2 kunlab gapirmas edi. Hozir mana xudoga shukr, gapi ham joyiga, ozgina-ozgina yuryapti, hamma joyi sasyaniga kelyapti, qarochida. Birinchi martaga hozirga xudoga ming qala shukr. Mana shu klinikaga kelganimizdan beri xudoga ming qala shukr bor. O'zgarishlar bor. Natija bor, qarochi. Inshaalloh mana shu yerdan rang, mana semiz ozgina manda rangu rahmoni ham joyiga bo'lgan, mana misol holatlari. Cho'ta mana bunda o'zgarish bor-da, qarochi. Hamma tomonlama o'zgarish bor. Rahmat. Alloh shifo bersin, sog'ayib ketinglar. Alloh shifo bersin, akamizning umri uzoq bo'lsin. Nima tilagan bo'lsa, Alloh shu yerda kim kelib davolamayin deb kelgan odamlar borku, shifo topib ketaversin. Rahmat katta.